Assalomu alaykum. Bugun 8-yanvar, muborak juma kuni. Jonli efirda zamon informatsion dasturi studiyada boshlovchilar, men Otabek Tojiboyev va Dilobar Kabulova. Assalomu alaykum. 2020 yil 29-dekabr kuni prezident Shavkat Mirziyoyevning parlament va xalqimizga yo'llagan murojaatnomasi zamondoshlarimizning orzu-niyatlari aks etgan murojaatnoma bo'ldi deb bemalol ayta olamiz. 29 декабря 2020 года в своем послании парламенту глава государства Республики Узбекистан сказал, что человеческое достоинство – это высшая ценность. Из этого следует продолжить, что решающую роль в прогрессе развития любого общества играет здоровое и гармонично развитое поколение, из которого зависит развитие этого общества. Именно поэтому своей высшей целью будем считать нашу всесторонне развитую, владеющую современными знаниями и навыками нашу молодежь. А мы, учителя, мы поддерживать и будем стараться, чтобы наша профессия была самой уважаемой и авторитетной. Мухтарам президентымыз мурожатларыны тыңладык. Біз хам тибиотке тигишли болган мухтарам президентымызны этиборларыны, мунасабатларыны ва миннатдарчиликларыны эшиттик. Мана өткен йылы бізді тибиотке анчагина мураккаб ва масъулиятли йил бўлди десам ҳам бўлади, чунки коронавирус инфекциясы билан курашиш, аҳолимизни саломатлигини тиклаш ва уларни саломатлигини сақлаш йўлида жуда кўп ишларни олиб борилди. Мана шу муносабатга ҳам президентимиз алоҳида эътироф этиб ўтдилар. Кўрсатилган муносабатлар мени жуда тўлқинлантирди. Чунки мана биз бир неча йиллардан бери мен шахсан ўзим тиббиёт соҳасида birlamchi bo'g'imda ishlab kelayotgan bo'lsam, tibbiyotning birlamchi bo'g'iniga nisbatan bunday e'tibor, bunday islohotlarni ko'rmaganman, desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki oxirgi mana shu 2 yil ichida birlamchi bo'g'imga juda katta e'tibor qaratilyapti. Tibbiy poliklinikalarga tegishli tibbiy jihozlar deysizmi yoki shifokorlarga, hamshiralarga bo'lgan e'tibor deysizmi, barchasi mana shu e'tirofdan deb o'ylayman. Ayniqsa murojaatda aytib o'tdilar, mana hozirgi kunda poliklinikalarda bundan buyog'iga umum amaliyot shifokorlarini, umuman shifokorlarni obro'sini ko'tarish, ularni oila shifokori deb yuritilishi va ularga 5tadan o'rta tibbiyot xodimlarini biriktirib berilishi, ya'ni bolalar xizmati uchun alohida hamshiralar, kattalar xizmati uchun alohida hamshiralar va doyalar biriktirib berilishi ham bu bizni birlamchi bo'g'inni bundan keyingi ishidagi faoliyatidagi samaradorligini juda bir yuksaklarga olib chiqadi deb o'ylayman. Bugun hukumatimiz tomonidan yoshlar ta'limiga katta e'tibor qaratilmoqda. Zamonamiz o'g'il-qizlari bunga javoban respublikamizning turli hududlarida o'tkazilayotgan fan olimpiadalarida ham o'zgacha ishtiyoq bilan qatnashib, yaxshigina natijalarga erishmoqdilar. Muxbirimiz Zilobar Xoliqova respublika fan olimpiadasining viloyat bosqichini kuzatdi hamda jonkuyar ustoz murabbiylarning ta'lim tizimi hamda bilimga chanqoq olimpiada ishtirokchilari bilan suhbatlashdi. Bugun Nurafshon shahar 1-sonli umumta'lim maktabida Respublika fan olimpiadasining viloyat bosqichi bo'lib o'tmoqda. Buni yozib bo'lgandik, keyin chekka turamiz. Partan chekasiga sizlarga test taqdiladi. Testimiz 40 ta. Bu yerda 40 ta variant berilgan. Mazkur olimpiadada Toshkent viloyatidagi umumta'lim maktablari hamda akademik litseylardan jami 2000 ga yaqin o'quvchilar ishtirok etdi. Yurtboshimiz tomonidan asosan tabiiy fanlarga ko'proq e'tibor berilmoqda. Biz kimyo fan o'qituvchilari ko'proq shu o'quvchilarimizni masala yechimiga, laboratoriya ishlarini, amaliy ishlarini bajarishga yordam bermoqdamiz. Maktablarda asosan bu fanga chuqurroq kirib borishga bizga talab kuchli bo'lyapti, chunki kimyo fanda xalqaro olimpiadalar bor. Mana bunga 2-chi turimizda 11-sinflar o'rtasida test bo'ldi. Testda 70% dan
o'zimizda organik kimyo bo'lgan bo'lsa 30% xalqaro olimpiadasining masalalari tushdi. Olimpiada 3 guruhga bo'lingan tasnifda, ya'ni 9-chi, 10-chi, 11-chi sinflar uchun alohida tarzda tashkil etildi. Shuningdek, o'quvchilar tomonidan shartlar to'liq ado etilgandan so'ng maxsus komissiya a'zolari tomonidan kunning o'zidayoq natijalar e'lon qilindi va maxsus doskalarga ilindi. Toshkent viloyatida 22 tuman shahar bo'yicha 66 nafar o'quvchi bu olimpiadada 11-sinf o'quvchilaridan matematika fanida qatnashdilar va ularning ishlari ikki bosqichda bo'lib o'tdi. Birinchisi yozma ish, ikkinchisi test bosqichi bo'lib o'tdi. O'quvchilarning yozma ishlari tekshirildi va o'zlariga javoblari ko'rsatildi va ular ichidan eng kuchlilari saralab olindi. Angrenlik Azizaning esa bugun quvonch cheksiz. U o'zbek tili va adabiyoti fanidan birinchilikni qo'lga kiritdi va respublika bosqichiga yo'llanma oldi. Men Toshkent viloyati Angren shahridan kelganman. Maktab va shahar bosqichidagi olimpiadalarda faxrli birinchi o'rinni egalladim va viloyat bosqichiga yo'llanma oldim. Viloyat bosqichida ham birinchi o'rinni egalladim. Juda ham hayajonlangandim, lekin birinchi o'rinni egalladim. Endi respublika bosqichiga yo'llanma oldim. Umid qilamanki, respublika bosqichida ham yuqorida o'rinlarni egallayman va oliy o'quv yurtlariga tahsil olishga kiraman. Kelajakda o'zbek tili o'qituvchisi bo'lmoqchiman. 15 fan yo'nalishi bo'yicha o'tkazilayotgan mazkur olimpiadaning viloyat bosqichida birinchilikni qo'lga kiritgan 11-sinf bitiruvchilari respublika bosqichiga yo'llanma oladilar va u yerda ham g'olib bo'lsalar, ular oliy ta'lim muassasasiga kirishlari uchun o'zi ishtirok etgan fan yo'nalishi bo'yicha maksimal ballga ega bo'ladilar. Men bugun juda ham xursandman, chunki kimyo fani bo'yicha 80.5 ball olib, faxrli birinchi o'rinni egalladim viloyat bosqichida va men respublika yo'llanmasini qo'lga kiritdim. U bosqichda ham qo'limdan kelgancha harakat qilib, faxrli o'rinlarni olib, ustozlarimni, ota-onalarimni, yurtdoshlarimni ishonchini oqlashga harakat qilaman. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, fan olimpiadasining mazkur viloyat bosqichi joriy yilning 5 yanvardan 10 yanvarigacha davom etadi. Bugungi kunda yurtimizda turizm sohasini rivojlantirish uchun ko'plab loyihalar amalga oshirilmoqda. Xorijlik sayyohlarni Samarqand va Buxoro o'zining qadimiy maskanlari bilan o'ziga jalb etishi esa hech kimga sir emas. Ammo tan olish kerak, jonajon diyorimizning dilobar ko'z-ko'z qilsa arziydigan hududlari, tabiati go'zal manzillari juda ham bisyor. Navoiy viloyati o'zining cho'l va sohil bo'yi ziyorat, sanoat turizmi yo'nalishlari bilan boshqa viloyatdan salohiyati yuqoriligi bilan ajralib turadi. Shu qatorda viloyat ichki turizm bo'yicha respublikada 2-chi o'rinda, xorijiy sayyohlar qatnovi bo'yicha esa 10-chi o'rinda turadi. Soha mutaxassislaridan olingan ma'lumotga ko'ra, viloyatda ushbu yo'nalishni rivojlantirish maqsadida o'tgan davr mobaynida xorijiy va mahalliy turistlar uchun 4 turizm axborot markazi, 51 turistik obyektlarga olib boruvchi yo'l ko'rsatkich belgilari, 120 turizm obyektlarida Wi-Fi hududi tashkil qilindi. 36 turistik sinfga mansub avtobuslar, 24 mikroavtobuslar va 7 elektromobillar, 25 tur operatorlar, 40 gid tarjimonlar tomonidan mahalliy va xorijiy fuqarolarga sayyohlik xizmatlari yo'lga qo'yildi. Biroq tabiiyki, kamchilik va muammolar ham yo'q emas. Zamon talabi esa ularni bartaraf etib, hududdagi mavjud maskanlarni yanada dunyoga tanitish barobarida turizmni rivojlantirish kerakligini ko'rsatadi. Samarqand bilan Buxoroni Navoiy viloyat o'rtasida joylashgan. Bu albatta bizga ham qulaylik, ham noqulaylik deymiz. Ya'ni o'sha ikkita yirik turistik shaharni, turistik viloyatni o'rtasida joylashish albatta xorijiy sayyohlarni viloyatga jalb qilishni qiyinlashtiradi, lekin biz o'sha ikkita viloyat bilan kelishgan holda ularni o'sha turistik dasturlariga Navoiy viloyatini ham obyektlarini qo'shayapmiz. Bu albatta o'zimizdagi ziyoratgohlarimizda o'sha turistik obyektlarimizga daromad manbayini oshiradi, tadbirkorni qo'llab-quvvatlab, buni yanada o'sha infratuzilmasini yaxshilaymiz, sayyohlar uchun shart-sharoitini bosqichma-bosqich yaxshilab boraveramiz. Viloyat turizm boshqarmasi tomonidan qiziquvchi yoshlar fikri bilan tanishish maqsadida Navoiy bo'ylab sayohat qil videoroliklar tanlovi o'tkazildi. Bunda asosan oliy ta'lim muassasasida tahsil olayotgan 30 nafardan ziyod ishtirokchilar qatnashishdi. Xususan Shohida Mustafoyeva ham shular qatorida. Men bugungi tanlovga Nurota tumanidan tashrif buyurganman. Nurota tumanimiz qadimiy maskanlarga boy yurt hisoblanadi. U joylar dunyo nigohiga tushgan joy hisoblanadi.
Tanlov g'olibini aniqlash uchun tashkil etilgan tadbirda har bir videoroliklar yig'ilganlar e'tiboriga taqdim etildi. Shu kuni ushbu roliklarni nafaqat soha mutaxassislari, balki tomoshabinlar ham baholash imkoniga ega bo'ldilar. Ya'ni tanlov g'oliblari xolisona ovoz berish yo'li orqali aniqlandi. Tadbir yakunida 3 nafar g'oliblar tashkilotchilar tomonidan taqdirlandi. Shuningdek, soha faoliyatini doimiy tarzda ommaviy axborot vositalarida yoritib borishdi. Hissa qo'shayotgan jurnalistlarga viloyat turizm boshqarmasi tomonidan tashakkurnomalar topshirildi. Shiringul Asoyeva, Sevjor Sattorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi. Dasturimizni madaniy mavzudagi ma'lumotlar bilan davom ettiramiz. Teatr san'ati eng qadimiy ko'ngilochar san'at turlaridan biri hisoblanadi. Dunyodagi eng katta teatr Xitoyda joylashgan. Teatr sintetik san'at bo'lib, jamiyat hayotida tomoshabinlarning ma'naviy va estetik tarbiyasida muhim o'rin tutadi. Teatrda dramaturgiya, musiqa, tasviriy san'at, raqs, me'morlik ajralmas birlikni tashkil etadi. Bugungi kunda mazkur yo'nalishda olib borilayotgan ishlar haqida muxbirimiz Madrahim Turdiyev Buxoro viloyati misolida so'zlab beradi. Buxoro viloyat musiqali drama teatrining yosh aktyorlaridan biri Tolmasjon Narzullayev har bir spektaklning muvaffaqiyatli bo'lishida avvalo kerakli barcha tayyorgarliklarni o'tash lozim deb hisoblaydi. Shu sababdan u boshqa yosh aktyorlar singari ustozlardan sahna nutqi va madaniyati sirlarini o'rganishda faol. Nafaqat sahna nutqi, sahna harakatlari, umuman aktyorga kerak bo'ladigan barcha mashg'ulotlar bizda o'tkaziladi. Bu nutqdan boshlab jag' mashqlari deymiz. Keyin ovoz ustida ishlash bor, o'zini yo'nalishlari bor. Ovozni yo'naltirish, so'z harakati yoki so'zsiz harakatlar bo'lishi mumkin. Ichki kechinmalar bilan kechadigan jarayonlarda albatta bu mashg'ulotlar juda ham kerakli bo'ladi. Mazkur teatrda ustoz shogird an'analari yaxshi yo'lga qo'yilgan. Uzoq yillik tajribaga ega teatr aktyori Sodiq Akamurodov sahna nutqi darslaridan eng talabchan ustozlardan hisoblanadi. Musiqali drama teatrida asosiy bu so'z. So'z tomoshabinga yetib borish kerak. Nima haqida gapiryapti? Qaysi fikrni gapiryapti? Ifodalayapti? O'sha uchun har kuni bular o'z ustida ishlaydi. Hatto shivirlab gapirganini ham 25-qator eshitish kerak. Shu uchun tomoshabinga yetkazib berish uchun yaxlit yuqori saviyali spektakl bo'lish uchun badiiy yuqori saviyali bo'lish uchun ham biz har kuni mashq qilamiz, shunga harakat qilamiz, tomoshabin mamnun bo'lib bizning spektaklimizga bahramand bo'lib ketishini xohlaymiz. Sahnada rol ijro etayotgan paytda birinchi aktyorning diqqati nimaga bo'ladi? Nutq bilan bir qatorda sahnada harakatlanishning ham o'z qoidalari, sirlari bor. Teatrdagi faoliyatiga 35 yil bo'lgan Do'stlik ordeni sohibi ustoz san'atkor Rahimjon Ergashev yoshlarga san'atning nozik sirlarini o'rgatib kelayotganidan faxrlanadi. San'atni siri bir ummon. Uni qanchalik axtaraversangiz, qanchalik mashq qilsangiz, shunchalik albatta u aktyordagi san'at, u aktyordagi matonat, u aktyordagi mahorat ochilaveradi. Bu yo'lda albatta men yoshlarimizga, shogirdlarimizga omadlar tilab qolaman. Amir Temurning tiri komida Shamsiddin Kulol dedilar. Har bir yosh o'z kasbining sirlarini yoshligidan o'rganib borsagina kelajakda o'sha kasbining yetuk insoni bo'lishiga shubha yo'q. Zero qaysi soha bo'lmasin, yoshlar masalalari davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan yurtimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha sharoit ham, imkoniyat ham yetarli. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi. AQSh prezidenti Donald Trampning Facebook va Instagramdagi sahifalari noma'lum muddatga, kamida prezidentlik muddati yakunlanguncha bloklab qo'yildi. Bu haqda Facebook asoschisi Mark Zuckerberg ma'lum qildi. Dasturimizni xalqaro maydonda sodir bo'layotgan boshqa yangiliklar sharhi bilan davom ettiramiz. AQShda Donald Tramp tarafdorlari tomonidan Kapitoliyning bosib olingani butun dunyoni hayratga soldi. Bu voqeaga Amerikaning sobiq prezidentlari ham o'z Twitterlaridagi postlari orqali fikr bildirgan. Xususan, Barak Obama Respublikachilar partiyasi yetakchilari tanlov qarshisida turibdi. Yo alangani tarqatib, bu yo'lni davom ettirish yoki reallikka qaytib, olovni o'chirish deya yozgan. Bill Clinton voqeaga javobgarlikni Donald Trumpga yuklab, saylov adolatli o'tgani, ovozlar aniq sanalgani, natija esa yakuniy bo'lganini ta'kidladi.
ta'kidlagan. Trampning partiyadoshi kichik Jorj Bush saylov natijalariga norozilikni bunday tarzda bildirish Amerika demokratiyasiga to'g'ri kelmasligini ma'lum qilgan. Bush ayrim siyosiy yetakchilarni xulqini ahmoqona deya atagan. Yevroittifoq diplomatiyasi boshlig'i Jozef Borrell Amerika demokratiyasi kuchi uni xavf ostiga qo'ygan ayrim ekstremistlar ustidan g'alaba qozonishiga va 3-noyabrda bo'lib o'tgan saylov natijalari tasdiqlanishiga ishonishini ma'lum qilgan. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron: "Bizning Qo'shma Shtatlarga do'stligimiz va ishonchimizni ta'kidlamoqchiman. Vashingtonda yuz berganlar esa bu Amerika emas", deya yozgan. Britaniya bosh vaziri Boris Jonson Amerika Kongressidagi sahna ko'rinishini sharmandalik deya atab, hukumat almashinuvi tinch va tartibli bo'lishi kerakligini ta'kidladi. Ma'lumot uchun, payshanba tongida AQSh Kongressi prezident saylovi natijalarini e'lon qildi. Shunday qilib, Jo Bayden va Kamala Harris tandemi Amerikaning oliy qonun chiqaruvchi organi tomonidan tasdiqlandi. 20-yanvar kuni inauguratsiyada Jo Bayden AQShning 46-chi prezidenti sifatida qasamyod qabul qiladi. Donald Trump bu natijalarga rozi emasligini, ammo hukumat almashinuvi tinch yo'l bilan o'tishini va'da qildi. Hukumat almashinuvi tinch AQSh konstitutsiyasi doirasida yuz beradi, dedi u. Oldinroq tartibsizliklarda kamida 4 kishi halok bo'lgani xabar qilingan edi. Pravoslav xristianlar pandemiyaning ilk Rojdestvosini niqoblar va ijtimoiy masofalanish bilan nishonladi. Kreml yaqinidagi bu cherkov ibodatchilar bilan to'la bo'ldi. Odamlarni xavfsiz masofada saqlash maqsadida polda maxsus belgilar bilan qayerda turish kerakligi ko'rsatib qo'yildi. Shunga qaramay, Rus pravoslav cherkovi xavf guruhidagi keksa a'zolariga Rojdestvoda uyda qolishni tavsiya qilib murojaat bilan chiqdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin esa Rojdestvoni Moskvadan tashqarida kutib olishga odatlangan. Bu safar u yarim tunga bir necha soat qolganda Novgorod viloyatidagi Lipno oroliga yetib bordi va Nikola cherkovidagi ibodatda qatnashdi. Ehrom 1292-yilda arxiyepiskop Kliment tomonidan qurdirilgan. Davlat rahbari bu yerga favqulodda vaziyatlar vazirligining kateri orqali yetkazildi. Hozirgi kunda Lipno oroli qo'riqlanadigan hudud statusiga ega. Cherkov esa UNESCO'ning Butunjahon merosi ro'yxatiga kiritilgan. Portugaliya Yevropa ittifoqining koronavirus bemorlari soni tezlik bilan o'sayotgani sababli choralar kuchaytirilgan navbatdagi davlatiga aylandi. Amaldagi cheklovlarga qaramay, oxirgi sutkada bu yerda 10 mingdan ortiq yangi holat qayd etilgan. Shuningdek, payshanba kuni yakunlanishi kerak bo'lgan favqulodda holat rejimi kuchda qoldi. Tunda esa komendantlik soati joriy etiladi. Irlandiyada maktablar 3 haftaga yopiladi, qurilish ishlari ham to'xtatiladi. Hozir butun mamlakatda, umuman butun Yevropa bo'ylab shifoxonalar kasallik sababli xavfli vaziyatda qoldi. Shundoq ham charchagan tibbiyot xodimlari birinchi to'lqindan ko'ra kuchli bo'lgan infeksiya tsunamisiga qarshi turishiga to'g'ri keladi. Hozir bizning shifoxonamizdagi koronavirus bemorlari har qachongidan ko'pdir, dedi Irlandiya bosh vaziri Mikael Martin. Fransiyada ham cheklov choralari uzaytirilishi kutilyapti. Bu yerda zararlanganlarning soni keskin ortgani sababli kafe va barlar rejalashtirilganidek 20-yanvardan ish boshlay olmasligi ma'lum qilindi. Payshanba kuni ishga tushishi kerak bo'lgan tog' chang'i kurortlari ham noma'lum muddatga yopiqligicha qoladi. Ayni paytda Yevropa dori vositalari agentligi koronavirusga qarshi yana bir vaksinani ma'qulladi. Gap Amerikaning Moderna kompaniyasi ishlanmasi haqida ketmoqda. Bu vaksina 18 yoshdan kattalar uchun mo'ljallangan. Tadqiqotlar 2 marotaba emlashdan so'ng antitanalar darajasi sezilarli va T hujayralar paydo bo'lishini ko'rsatdi, deydi Yevrokomissiyaning dori vositalarini baholash kengashi rahbari Ton de Boar. Yevroittifoqning ko'plab aholisi hukumatni emlash dasturini ishga tushirishda sekin harakatlanayotganidan noroziligini bildirmoqda. Hozir Yevrokomissiya 5 farmatsevtik kompaniya bilan 100 million doza vaksinani sotib olish bo'yicha kelishuvga erishganini ma'lum qilgan. Bizda hozircha shular. Bilasizmi, Dilobar, tongni yaxshi xabarlar bilan boshlash maqsadga muvofiq. Bundan tashqari, yoqimli tarona tinglash ham inson kayfiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. To'g'ri aytasiz, Otabek, biz bu so'zlarni bejiz aytmayapmiz, sababi birozdan so'ng Sevimli kun dasturida iste'dodli san'atkorlar Oybek va Nigora ijrosidagi taronaga ishlangan klipning taqdimoti sizni kutmoqda. Shunday ekan, Sevimlidan uzoqlashmang, yaxshi xabarlardan soat 13:00 da yana efir orqali ko'rishguncha xayr.